ko'pchilik mana arenaga keladigan bo'lsanglar, yo'llarni qaranglar, Alloh rozi bo'lsin. Degan odamlardan Alloh rozi bo'lsin. Juda ham savobli, juda ham tugatmas darajada savobga ega bo'ladigan ish qilishibdi. Yo'llar qaranglar, Lamborghini'da kelsanglar ham bo'ladi bu yo'lga. Baraka topsin. Duodamiz. Do'stimiz Baxtiyor bilan o'zaro do'stona o'qamiz. Baxtiyor, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, sizlar? Charchab qolmasdan. Ha, amallayapmiz. Qalay bo'lyapti feederda? Feeder yo'nalishi zo'r bo'lyapti, ancha qo'l kelib qoldi. Baxtiyor do'stimiz Karpavik yo'nalishida edilar. Mana feeder yo'nalishida ham, mana feederlar ham juda ham aktiv ishlayapti. Ancha nozik ekan. Endi buni yaxshilab tushunib olish kerak. Mana obunachilarimizga ko'rsatamiz. Oxirida. Bugun do'stimiz Baxtiyor bilan o'zaro musobaqa qilganmiz. Kim ko'p tutish. Bittaga bitta mana, bitta feeder. Bitta feeder. Kaminada ham bitta feeder mana. Bittaga bitta. Bittaga bitta. Bir do'stona musobaqa bo'lyapti. Buni oxirida batafsil ko'rsatamiz. Taroziga qo'ygan holatda. Hammaga tegishli emas, ba'zi bir baliqchilarga tegishli. Bitta odam 10 talab, 20 talab qalmoqni qo'yib qo'yishyapti. Sazanni bolasi. Navbatdagi sazanni bolasi.